Xorazm viloyati Urganch shahrida mebel matraslarini arzon va sifatli siz xohlagan turdagi o'lchamda yetkazib beramiz. Hamda eski matraslarni yangilab beramiz. Urganch shahri bo'ylab yetkazib berish bepul amalga oshiriladi. Telefonlar 93 kod bilan 281 0002, 99 kod bilan 558 0022. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali akademik litseyi 2022-2023 o'quv yili uchun umumta'lim maktablarining 9 sinf bitiruvchilarini tabiiy fanlar yo'nalishi bo'yicha o'qishga taklif qiladi. O'qish muddati 2 yil bo'lib o'zbek va rus tillarida olib boriladi. Hujjatlar joriy yilning 20 iyunidan 1 iyulgacha qabul qilinadi. Abituriyentlar akademik litsey maslahat kengashiga quyidagi hujjatlarni taqdim qilishlari lozim: 3.5×4.5 hajmdagi 6 dona oq fondagi rangli fotosurat, uning orqa tomoniga maktab direktorining muhri va imzosi bo'lishi lozim. O'quvchining guvohnoma nusxasi, agarda pasport olgan bo'lsa, pasport nusxasi. Tumanlardan keluvchi o'quvchilar barcha qulayliklarga ega yotoqxona bilan ta'minlanadilar va imtiyozli ovqatlantiriladilar. Mo'ljal viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi binosi ro'parasida. Telefonlar 99 kod bilan 968 08 86 62 kodi bilan 223 06 53. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumani 2-qavatda joylashgan barcha qulayliklarga ega bo'lgan 2 xonali kvartira zudlik bilan sotiladi. Mo'ljal Asr to'yxonasi. Telefon 99 kod bilan 501 37 65. Paxta, sholi, bug'doy va boshqa o'simliklardan yuqori hosil olish istagida bo'lsangiz, bizning suyuq holatdagi organik mineral o'g'itimiz, Gumi Germes preparatimizdan foydalaning va ko'proq daromadga erishing. Telefonlar 97 kodi bilan 364 77 79, 97 kodi bilan 364 01 58. 35 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan malakali oshpaz, ko'p yillik ish stajiga ega bo'lgan shifokor va hamshiralar, massajistlar va ish malakasiga ega bo'lgan kosmetologlar hamda trenerlarni ishga taklif qilamiz. Telefon 94 kod bilan 187 3300. 25 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan ish stajiga ega malakali avtobus haydovchilarini ishga taklif qilamiz. Telefon 99 kod bilan 025 22 81. Xorazm viloyati Urganch tumani Tandirchi mahallasida 420 kvadrat metr hovli joy zudlik bilan kelishilgan narxda sotiladi. Mo'ljal Amirxon to'yxonasi. Telefon 99 kod bilan 072 75 73. 90Q 867 MA davlat raqam belgisi qidirilmoqda. Telefon 91 kod bilan 527 09 79.